Selamünaleyküm yurttaşlar, çavuş çapa sinirler. Bana Xarazm vilayeti Qoşqibir tumanından geldik. Qashqadaryo tumaniga qayerdaydi? Qashqadaryo viloyati Xo'jaqo'rg'on qishlog'i. Qashqadaryo viloyati Xo'jaqo'rg'on qishlog'iga keldik. Javlonbek akani xonadonlarga tashrif buyurdik. Dikkamer chiqarishni o'rganish uchun. Mana o'rgandik, mana shu narsalarni o'z qo'limiz bilan chiqarib ko'rdik, nima qildik bu narsalarni. Xudo xohlasa endi Xorazm viloyati Qo'shqibir tumaniga borib biz faoliyatimizni boshlaymiz. O'zimiz chiqarib ko'ramiz. Mana toshlarni, qumlarni, kilaylarni qayerda olishni o'rgan so'rab bildik. Aytdi hammasi sifatini aytdi. Javlonbek aka rahmat. Nima deymiz? Javlonbek aka ham ishlariga omad. Rahmat. Xonadoniga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Hamisha shu shoirlarni chiqarib bundan bir o'ylagan niyatlariga, orzu niyatlariga yetib yursin. Rahmat. Rahmat sizga ham keyingi ishlaringizga Alloh baraka bersin. Rahmat. Tushunmay qolgan joylaringizda yana aloqaga chiqib, bemalol, bexijolat so'rayverasiz. Nima jon aka, sog' salomat bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat.